Barchaga salom do'stlar. Bugun sizlar uchun bir juda ham foydali video rolik bo'ladi. Ya'ni siz bilmagan 10 juda ham ajoyib bo'lgan lifhaklarni sizlarga e'tiboringizga taqdim etamiz. Ishonavering, mana shu video roligimiz sizlar uchun juda ham foydali bo'ladi. Videomizni boshlamasimiz oldin keling do'stlar, mana shu videomizdagi laklarni 2.5 mingdan oshirib qo'yamiz. Agar kanalimizga endi kelib turgan jigarlarimiz bo'lsa, shuni kanalimizga obuna bo'lib qo'ysak, mana shunaqa foydali video roliklarimizni hech qachon o'tkazib yubormagan hisoblanasiz. Eslatib o'taman, bizlarga yangi qo'shilgan Spider-Man modi orqali bugun sizlarning e'tiboringizga 10 lifhakni taqdim etamiz. Qani do'stlar, unda tayyor bo'lsangiz, biz video roligimizni boshlaymiz. Xo'sh do'stlar, bizning birinchi qiladigan ishimiz o'zimizga kerakli bo'lgan narsani olish uchun biz Mil Topoyverga kelishimiz kerak bo'ladi. Lekin o'zimizga kerakli bo'lgan narsani topish uchun imenna Mil Topoyverga kelishimiz shart emas. Xo'sh do'stlar, mana sizlarga birinchi lifhaklarimizdan birini taqdim etamiz. Bu lifhakimiz juda ham qiziqarli, shuning uchun mana shu videomizni yaxshilab kuzatib boring. Hozir biz mana shu lifhak orqali Mosin tepasiga chiqishga harakat qilamiz. E'tibor bilan kuzating, biz hozir mana shu joyga tez ilm olishga uspet qilishimiz kerak bo'ladi. Va mana do'stlar, ko'rib turganimizdek, biz hozir mana shu joyga uspet qilib qoldik va Mosin tepasiga biz bemalol chiqib olishimiz yoki bo'lmasa raqib komandada bemalol sevki o'tib olishimiz mumkin yoki bo'lmasa biz boshqacha taktika qilib raqib komandani juda ham ajoyib tarzda kutib olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh do'stlar, endi biz keyingi lifhakimizga o'tamiz. Bu lifhakimiz ham juda ham qiziqarli, lekin bu lifhakni juda ham ko'pchilik uje o'rganib olishibdi. Lekin buni ham sizlarga ko'rsatib o'tketsam foydadan xoli bo'lmaydi. Endi biz mana shu usuldan foydalanib, bemalol mana shu skulda obshagiga chiqib olib, krisani yoqib o'tirishimiz mumkin bo'ladi yoki bo'lmasa raqib komandalari juda ham tindiratib qo'yadigan darajada krisani yoqamiz baribir. Endi do'stlar, biz keyingi etapimizdagi lifhakimizga o'tamiz. Bu lifhakimiz juda ham foydali, ishonmasangiz hozir mana shunga guvoh bo'lishingiz mumkin. Lekin mana shu lifhakdan foydasiz deb o'ylasangiz, xuddi meni holatimga tushib ko'rganingizdan keyin o'zingiz ishonch hosil qilishingiz mumkin bo'ladi. Mana do'stlar, guvohi bo'lganmizdek, bu lifhakimiz ham juda ham foydali. Endi biz keyingi etapga o'tamiz, ya'ni keyingi lifhakimizga. Bu lifhakimiz asosan Sosnovka tomonida bo'ladi, ya'ni Sosnovkaga bilasiz, juda ham ko'p odamlar tushadi. Shuning uchun biz iloji boricha mana shunaqa odamning miyasiga kelmaydigan joylarga sevki o'tib olib, raqib komandani juda ham osonlik bilan yopib olamiz. Eslatib o'taman, hozir bizlarga yangi qo'shilgan Spider-Man modi orqali juda ham mukammal va foydali buglarni yoki bo'lmasa lifhaklarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Endi do'stlar, biz keyingi etapimizga o'tamiz. Bu lifhakimiz Mil Topoyver tomonida bo'ladi. Kakras mana shu joyda rang ko'taradigan va rang push qiladigan jigarlarimiz juda ham ko'p. Shuning uchun iloji boricha mana shu joyga ham biz hozirni o'zida yo'q, bir yaxshi joyga joylashib olib, mana shu do'stlarimizni raqib komandamiz desak ham bo'ladi. Juda ham osonlik bilan noqib tashlaymiz. Bu kadrda men sizlarga yana bitta lifhakni ko'rsatmoqchi bo'lgan paytim, o'zim bilmasdan qo'n tushirishimga sal qoldi, sababi mana bu ikkita krisa meni poylab turgan ekan. Keyin men sirasi qochib sevki o'tdimda qolganini esa o'zingiz ko'rib guvoh bo'lishingiz mumkin. Qissadan qissa shuki, keyingi safar video olishimizga xalaq berman botalog'im. Endi biz boyga o'xshamagan lifhakimizni yana qaytadan davom etkizamiz. Hozir sizga taqdim etayotgan lifhaklarimiz hozir bizga yangi qo'shilgan Spider-Man modi orqali taqdim etilmoqda. Va biz mana shu Spider-Man modi orqali iloji boricha foydali narsalarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, bu mod ham bizga vaqtinchalik berilgan. Iloji boricha shu do'stlar, mana shunaqa vaziyatdan ham biz foydali ish koeffitsientimizni oshirib olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh do'stlar, endi biz videoga qaytsak, bu motor orqali biz mana shunaqa kichkinagina obshaklarga ham juda ham aqlli ravishda joylashib olishimiz mumkin bo'ladi. Umuman olganda bu lifhaklar juda ham qiziqarli. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu lifhaklar sizga yoqayaptimi? Mana shuni videomiz kommentariyasida qoldiramiz. Mayli do'stlar, bugunga sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha video rolikcham mana shulardan iborat edi. Kelasi videolarda ko'rishguncha, Koko FFG kanali sizlarga sog'lik, salomatlik tilaydi.